Ushbu qo'limda turgan yigitlarimiz uchun narkotik atiri, qizlarimiz uchun Falora Garden atirlarini mutlaqo bepul yutib olishni istaysizmi? Unda videoni oxirigacha ko'ring. Birinchi sharti Yaypan Optim Parfum do'koniga obuna bo'lasiz. Ikkinchi sharti xuddi shu video kommentariyasiga 5 ta do'stingizni belgilaysiz. G'oliblarimizni ro'parasi 28-fevral kuni soat 19:00 da jonli efir orqali aniqlaymiz. Videoga like bosib yaqinlarga yuborib qo'yamiz. Yaypanda yangi manzil ochildi. Optim Parfum. Asosan bu yerda nimalar borligini video davomida ko'rib chiqamiz. Ichkariga kirganlaringda shunaqa ixcham chiroyli xonamizda ham parfyumeriya, ham kosmetika mahsulotlarini topishlaring mumkin ekan. Qo'limda turgan ushbu original atirlarni ham do'kondan topsanglar bo'ladi. Shaxsan o'zim mana shu Moskva atirini juda ham yoqtiraman. Shu atirdan ishlatganlar kommentariyada yozib ketamiz. Ishlatganlar hidini juda ham yaxshi bilishadi. Mana shu qo'limda turgan подарочный termoschalarimizni atigi 25 ming so'mdan xarid qilsanglar bo'lar ekan. Manzilga keladigan bo'lsak, birinchi maktab tomonidan kelishda svetoforga yetmasdan yo'lning chap tarafida joylashgan. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar.